Man bu videoni ko'pchilik ko'rdi, ha? 10 ming layk yig'sa, коляска olib beramiz degandim. 52 800 layk yig'di. Sizlar номер один auditoriyasizlar. Ana endi opani xursand qilish vaqti keldi. Nomerlarni olib qo'ygan edim. Assalomu alaykum, Qodir aka, yaxshimisiz? Yaxshi, opajon, o'zingiz yaxshimi? Allohga 5 soat shukur, yaxshi. O'zim qanday, yaxshimisiz? Rahmat. Videoni ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Layk yig'ilganini ko'rdingizmi? Layk anchagina yig'ilibdi, Xudoga 5 soat shukur. Ertaga Buxoroda bo'laman. Soat 9:10 larda ertalab oldingizga borsam bo'ladimi? Bo'ladi, kelavering, Qodir aka. Bu ishimizda sizlarni hissalaringiz juda ham katta. Man bu narsani ehson deb aytolmayman, chunki bu mag'zini chaqsak baribir kontentligi bilinib turibdi. Но sizlar qo'ygan har bitta layklaringiz qanaqadir ma'noda hissalaringizni qo'shdinglar degani bu. Shuning uchun qo'llab-quvvatlashda to'xtamaymiz. Sizlar bilan birgalikda hali ko'p ezgu ishlarni amalga oshiramiz.